Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana inshaalloh, Xudo xohlasa, yana bir tapchanimiz ketyapti. Bunimiz 2,5 ga 3, taxtasi ozgina qalinroq bo'ldi zakazga. Puli 28 ming. Доставка si ichida. Xafa tillachadan aylanib ketyapti. Parselga ketyapti bu inshaalloh, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum yana bir bor. Hammalar yaxshimisizlar? Charchamasdanmi? Mana, Xudo xohlasa, yana boyagi razmerda 2,5 ga 3, buni taxtasi 2,5, lekin uni bu trubasi ham sal 32lik, nariginiki 57 edi. Bu langarga ketyapti. Bu 26 mingga доставка si bilan birga ketyapti. Shunaqa so'ri, bunaqa rovot, kachalik, yana arkalar kerak bo'lsa, profilli nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Inshaalloh, Xudo xohlasa, bu ham ketdi. Hozir mana, Xudo xohlasa, langarga yo'lga chiqdi. Mana ikkita so'ramiz deb. Mana ikkita so'rimiz teng ketyapti. Mana inshaalloh, Xudo xohlasa. Laboda xizmatlari bo'lsa, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bu bittasi Parsezga ketyapti, bunisi. Bu Leninga ketyapti.